Inson mana shunaqa past martabada turganda ham bandadir, quldir u. Agar biror narsani noto'g'ri qiladigan bo'lsa, xato qiladigan bo'lsa, gunoh qiladigan bo'lsa, Alloh taolo o'sha bandasini zaifligiga qaramay, kuchsizligiga qaramasdan kechiradi, mag'firat qiladi. Shunday ulug' zot bo'la turib, mag'firat qiladi va o'zining va'dasi borki, qachon tavba qilsangiz, tavbangizni qabul qilaman degan. Qachon gunohlaringizdan mag'firat so'raydigan bo'lsangiz, mag'firat qilaman degan. Allohning va'dasi bekor emas. Endi shunday ulug' zotki, bandasini mag'firat qilib turibdi, kechirib turibdi. Biz banda bo'lib turib, o'zimizni darajamizdagi bandalarni nega kechirmas ekanmiz? Biz kimmizki, qay bir darajadamizki, qay bir martabadamizki, o'zimizcha boshqa bir mu'min musulmon bandani, inson zotini kechirmaymiz.